O'zbekiston, Tatariston, Turkmaniston va Qoraqalpog'iston xalq artisti Hamza mukofoti sovrindori Otajon Xudoyshukurov o'zbek xalq qo'shiqchilik san'atining yirik namoyandalaridandir. Uning qo'shiqlari nafaqat bizda, balki butun turkiy xalqlar orasida ham manzur, ham mashhurdir. San'atkorning 80 yilligiga bag'ishlab o'tkazilayotgan Ona diyor kuychisi respublika ko'rik-tanlovi bugun o'z bag'rida yuzlab yosh san'atkorlar va ijodkorlarni taniqli san'at vakillari va adabiyot ixlosmandlarini jamladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani madaniyat saroyida ko'tarinki ruhda tashkil etilgan ushbu ko'rik-tanlovning tantanali ochilish marosimida Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi raisi Amanbay Tilyobayevich O'rinbayev ishtirok etdi. Dastlab madaniyat saroyi oldidagi Otajon Xudoyshukurov buyusti poyiga gulchambarlar qo'yilib, atoqli hofizning shonli hayoti va xotirasiga hurmat bajo keltirildi. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, Otajon Xudoyshukurov ko'plab ashula va qo'shiqlarni yuksak mahorat bilan ijro etgan, ko'p minglab muxlislar orttirgan san'atning yetuk namoyandalaridan biri bo'lib, xotiralarda chuqur iz qoldirgan. Tantanali tadbirlar davomida Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi raisi Amanbay Tilyobayevich O'rinbayev bir guruh san'at vakillari hamrohligida Otajon Xudoyshukurov nomidagi san'at muzeyiga tashrif buyurdi. Mazkur san'at muzeyidan hofizning hayot ijodi bilan bog'liq ko'plab fotosuratlar, musiqa asboblari va boshqa ko'plab buyumlari joy olgan. Jo'qorg'i Kengesi raisi Amanbay O'rinbayev tashrifi davomida Otajon Xudoyshukurovning xotira kitobiga o'zining iliq va samimiy fikrlarini yozib qoldirdi. Aytish joiz, ushbu muzey 2019 yil Vazirlar Mahkamasining 38 sonli qarori bilan qayta ta'mirdan chiqarildi. Bugunga qadar muzey dunyoning turli mamlakatlardan tashrif buyurgan san'at ixlosmandlarini qarshilab kelmoqda. Ana bugün Otajon aka hayot bo'lganlarida 80 bahorni ko'rgan bo'lar edilar, 80 yoshga to'lgan bo'lar edilar. Ana shunda bugun ana shu ko'rib turgan Otajon Xudoyshukurov nomidagi san'at muzeyimiz 2019 yil Vazirlar Mahkamasining 38 qarori bilan barpo etilib, yangidan ta'minlandi. Chiroyli bir holatga keldi. Ana ko'pchilik manzur bo'lmoqda, qo'shni viloyatlardan Qashqadaryo, Surxondaryo, Buxoro, Navoiy viloyatidan, Samarqanddan, Xorazmdan ana shunday ko'pgina mehmonlarimiz keldi, kutib oldik, chiroyli o'tdi. Shundan so'ng madaniy tadbirlarning ochilish marosimi o'tkazildi. Marosimda bir guruh san'at vakillari va ijodkorlar ham ishtirok etdi. Unda so'zga chiqqan Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi raisi Amanbay O'rinbayev Otajon Xudoyshukurov yoqimli ovozi, betakror iste'dodi bilan nafaqat yurtimizda, balki Markaziy Osiyoda mashhur bo'lgani, qisqa umri davomida milliy madaniyatimiz rivojiga salmoq hissa qo'shgani va uni dunyo xalqariga tanitishda faollik ko'rsatgan san'atimizning yirik namoyandalaridan biri bo'lganini alohida ta'kidladi. Madaniy tadbirlar Ona diyor kuychisi nomli respublika ko'rik-tanlovi san'at va madaniyat xodimlari ijrosidagi konsert dasturi bilan davom etib, unda O'zbekiston hamda Qoraqalpog'iston xalq artistlari, taniqli san'atkorlar va yosh ijodkorlarning diltortar taronalari namoyish etildi. Ayniqsa unda Otajon Xudoyshukurov qo'shiqlari yosh san'atkorlar ijrosida yangragani tadbirga yanada ko'tarinkilik bag'ishladi. Albatta, Otajon Xudoyshukurov o'tgan qisqa ammo mazmunli umri davomida o'zidan katta bir san'at maktabini qoldirdi desak, aslo mubolag'a bo'lmasa kerak. Sababi uning 80 yillik tavalludiga bag'ishlangan bayram tadbirlari bugun nafaqat O'zbekistonda, balki qo'shni Tatariston Respublikasida ham keng nishonlanmoqda. Albatta, hofiz qoldirgan musiqiy meros bugun butun turkiy xalqlarning qalbidan chuqur o'rin oldi. Bu san'at va adabiyot har bir ko'ngilni zabt qiladi. Chunki san'atsiz hayot bu vahshiylik degan xalqimizda maqol bor. Mana shu misolni Otajon akamni misolida ko'rish mumkin. U kishining aytgan ashulalari har bir xonadonda jaranglab, ularning ko'nglidagi his tuyg'ularini, armonlarini birgalikda ro'yobga chiqarishda katta yordam beradi. Shundan so'ng madaniyat saroyida Ona diyor kuychisi deb nomlangan ko'rik-tanlov bo'lib o'tdi. Unda bir guruh yosh xonandalar va ijodkorlar ishtirok etdilar. Ishtirokchilar tajribali san'at vakillari va bir guruh mutaxassislar tomonidan baholab borildi.
Dar haqiqat, har qanday bebaho ijod namunasi qancha davrlar zamonlar o'tmasin o'z ixlosmandlarini topib, o'zida o'sha davr ruhini mujassam etish bilan birga insonlarni yaxshilikka, ezgu ishlarga boshlaydi. Otajon Xudoyshukurov ham o'zidan mana shunday o'lmas ijodiy meros qoldirgan insonlardan biridir. Milliy madaniyatimizni yuksak cho'qqilarga olib chiqqan mashhur hofizning o'lmas ijodi hali uzoq davrlargacha xalqimiz qalbida yashab, san'atimizning bebaho durdonalari sifatida qadrlanaveradi.